Hey yo, hammaga salom aziz do'stlar. Sizlar bilan Muzaffar kanali va men Muzaffar G'afurov. Bugungi videomizda siz yuvlaysiz. Nima degani u bilmadim. Bugungi videomizda Tohirov KPM bilan birga video olamiz. 3 2 1. Davay do'stlar. Quvlenmani deymiz. Biza mashinamiz fin qilib qochamiz. Niqni bo'lib qopti, mayli. Kartani bu yoqqa chiqarib qo'yavering. Karta, karta. Karta buni sal qilib. Bo'ladi. Mana buni bu yoqqa qo'ysak. Qani qattilar. Ketdik. Siz meni quvlaysiz. G'alati emasmi do'stlar? Hozir men tila sportga olib kirdim-ku. Bu sportga bundoq qilib va Tohirov yutqizdilar. Yutqazdingiz deymiz. Ikkinchi raund. Xo'p do'stlar. O'tirib olamiz. Endi men qochaman. Maxsus bitta zo'r narsa o'ylab qoldim do'stlar, qochaman. Ey, yo'q, hep borib borsinlar. Men qochaman. Cho'ti kelisholmayapmiz. Cho'ti kelisholmayapmiz. Noroq qilib, mayli do'stlar. Da deb qo'yibdilar, bo'ldi, ketdik. Ish emas-ku, do'stlar, nima keragi bor ularga qiziq. Tohirov videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, bunaqa ish qilmang. Bile. Ey, bizning mashina bunaqasi bo'lmaydi. Karetta olsam ham karetta ham musor. Nima qilib fint qilib, u shtrafga tushiramizmi ularni deymiz. Ketdik, shtrafga tushiramiz endi. Yo'q, bizani tushirishni tushiradilar bunaqa qilib. Tohirov shtrafga tushirdik. Videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, unaqa qilmang Tohirov. Buni bitta obunachimiz Xayrullo degan obunachimiz, Xayrullo degan obunachimiz sovg'a qilganlar, politsiya lis bor ekan, shuning uchun shuni oldim. Atilab shtrafga tushirish uchun. Zaynab qildilar bor-u, tor ko'chalardan yururib. U anumlar, qanilar? Men tezligimni cheklashim kerak, nima bo'lgan taqdirda ham. To'xta, yo'qotib qo'ydim. Qaranglar do'stlar, endi hiyla ishlatish payti keldi. Voy, maktabdagilarni ham chekikki. Mayli do'stlar, nima qilib, ishqilib motorim taqillab qolmasin-da do'stlar. Qaranglar, hozir qayerga qochadilar. Bunaqasiga tashlaymiz do'stlar. Bunaqasi qochib tashladik do'stlar, bosamiz endi. Sekingina. Lapa. Lapa papa. Qochib ketdilar, qochib ketdilar, bu yoqqa qochib ketdilar. Uzoq ekanlar. Voy billa. Уже bizni bilardim shu yerdan shunday ichgan yurishlarini. Bo'ldi, уже mashinam. Уже 5 ga tayyor do'stlar. Oldilariga tursa shunaqa bo'lar ekan. Mayli, pullarni qaytarib beramiz. Bular ham keyingi akkaunt, men ham keyingi akkaunt, shuning uchun pul menga anaqa bularni shtrafga tushirib, ularni pullari menga kerak emas. Menga sizlar laykinglar, podдержкanglar kerak faqat do'stlar. Nega tutolmayapsan desanglar, atilab qolma. Yetib borib, bundoqroq qilib trap haydaymiz. Qanday ular? Pastga tushib ketdilar. Bundan o'tib pastga tushib bo'ladimi? Bo'lmasa ekan. Qayerdan tushib ketdilar pastga, savol. Ya bu yoqdan o'tib bo'lmaydi. Mana bu yerdan tushib ketibdilar va krisi. Videoni cho'zishma maqsadilar shunda. Qanisi, bratan? Shahar bir chekkasiga boryaptilar o'zi. Bundoq kelib, bundoq qilib o'tib keturamiz. Shundan qayerda edi? Mana bu yerdan buni do'stlar. Yo'q, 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 yo'q. Bunday katta xatoni qilmaganimiz afzal. Bile. Shundoq qilib, bundan o'tib mana bu yerga ketamiz. Tormoz o'chiray. Bundoq qilib, bizning mashina ham tez, ularniki ham tez. Mumkin emas. Yo'q, deymiz, mumkin emas, yo'q. Qaytib kelsinlar, qaytib kelsalar, bo'lmasa kik. Ha, bo'ldi, уже qaytib kelyaptilar. Ketdik, bozor tarafda yuribdilar do'stlar. Tamam, tez o'tib ketamiz. Bile. Ketdik do'stlar. Bundan kelib, mana bu yerdan kelyaptilarmi? Manalar do'stlar. Qanilar ustiga kirib chiqdilarmi deyman. To'xtab tur, zapravka qoling. Qanisiz, ey, bratan? Qanilar? Voy, blin. Tepaga chiqayotibman do'stlar, so'kayotganim uchun uzr. Chunki men bu o'yin vahshiy adrenalin. Mana shunaqa o'rtoqlar bilan o'ynasanglar, keyin bilasizlar. Mana bu kecha yurib ber endi, ey, zadniga. Mumkin emas. Yo. Shaharda bo'ling. Yo, bo'ldi, u yo'qlar mumkin emas do'stlar. Yo'q, shahar ichida. Chunki shahar ichida ancha yaxshiroq. Ko'nmasalar bo'ldi, video tugaydi, kek, короче. Shaharga qaysi yo'l bilan qaytyaptilar? Kutib olamiz do'stlar, davay kutib olamiz. Qatdan, qatdan, qatdan kutib olish imkoniyatimiz bor. To'g'riga. To'xtala do'stlar, mana to'xtala. Fuy, billa. Bal. Уже 5 kani chiqarib oldik do'stlar. Fint qilib mazza qilib yuribdilar. Ha, bo'ldi, tegdi do'stlar. Mayli. Yana chiqib ketyaptilar, zaibal qordilar. Mumkin emas, pay joylardan ham yurib. İyi, men nima yotib yo'q qoldim? Ha, bo'ldi. Keting deymiz. Nimaga bunaqa qilayotibsiz, Tohirov? Zb bo'lib ketdim. Fura ularga. Ketdik. Mashina yomon drift qilaveradi. Drift maydoniga borsanglar, mana shu mashina kuninglar drift qilish bilan o'tadi. Haydab, haydab, haydab ketaveramiz. Tan ko'rib turibman, kartadan ko'rmayapti deb o'ylayaptilarmi, bilmayman. Nima qilayotibdilar, ey, Mo'ykadan bozorgacha-ku. Yo'q, unaqa emas. Bunaqa desalar bo'ldi, video tugaydi, bo'ldi. O'ynamaymiz ham. O fintitara. Ey, nima dedim tushunmadim. Kirvosili, kirvosili bo'ldi. A, понятно. Ketdik hatto. Ham borsak bo'ladi, bundoq qilib o'tib. U yoq qattaligini bilaman, man zo'r narsa qila olmayman. Bundoq qilib kirib kelamiz. I Mashinam pastligi uchun o'tolmayapman. Politsiyskiy taraf bilan ham kirolsa bo'lardi. Lekin mana bu yerdan chiqdik. Xudo kelib. Hali preview ham tayyor emas. Eh, Tohirov, Tohirov qanla? Qani o'zi? Voy, krisi chiqib ketibdilar. Qatdan chiqadi? Mashitdan. Ko'rdim. Ko'rdim, ko'rmadi deb o'ylayaptilar. Ay. No, voy, refleksan benzinimni yedilar. O'tib ketamiz. Bunaqasiga ham chiqib olsam bo'lar. Men hiyla qilmoqchi edim. Qotishini billa. Bo'ldi, qotma. Nima bo'ptilar bular? Qatga chiqib ketdilar, o'zlari bilmaydilar. Ketdim, men bundan ketadilar. Benzinlar tugadimi deyman. Chaq. Ketdi previewga rasm olamiz deymiz. Bo'ldi, уже video ham cho'zilib ketdi. Qiziq narsalar bo'ldi. Ko'rganinglar uchun rahmat do'stlar. 14 minutdan beri video olinyapti. Hammaga rahmat, hammaga xayr. Keyingi videoda sizlar ham birga o'ynaylik.